Do'stlar, men chiqarayotgan videolar hammasi ishxonadan olinayotgan video bo'lsa, bu bo'lsa o'zimizning uyda hunarmandchiligimiz olinayotgan video. Bu yerda nimaga zagotovka ketyapti deb so'raganlar uchun takarni bu. Xullas, bu yerda 16 ta stol, 16 ta stol, bitta stol va 2 ta so'riga zagotovka qilinyapti. Xullas, suyanadiganlari hali bitganda albatta chiroyli video qilaman. Rasmini qo'yib ketaman, xudo xolasa montajda. Bu mushkasi. Ular bitta rasm tashlab bering, o'sha rasmni qilib bering deb, xuddi o'shana qilib, cho'tka qilib qilinyapti. Sizlar bilan Abdurahmon bo'ldi. Quvvali bo'lay, kunlaring xayrli, barokatli, eng asosiysi foydali bo'lsin. Charchamanglar.